Yaqında qabul qilingan strategiyada barcha soha va yo'nalishlarda bir qator ustuvor maqsad vazifalar belgilab berilgan. Xususan, yosh tadqiqotchilarning ulushini oshirish, ularning ilmiy izlanishlarini qo'llab-quvvatlash kabi qator vazifalar o'z aksini topgan. Bugun oramizda o'z sohasida yangiliklar yaratayotgan intellekti baland yoshlar talaygina yosh olimlar loyihasi orqali tadqiqotlar olib borayotgan yoshlarning izlanishlari bilan qiziqdik. Ulardan biri matematika instituti ilmiy kotibi, fizika matematika fanlari falsafa doktori Sobirjon Shoymardonov. O'tgan yili okean ekosistemalari va diskret vaqtli epidemiologik modellarni dinamik sistemalar mavzusida falsafa fanlari doktori ilmiy ishimni muvaffaqiyatli himoya qildim. Asosiy ilmiy yo'nalishim diskret vaqtli dinamik sistemalar. Ya'ni bu yerda biologik modellar yoki ekosistema modellari yoki biror bir kasallikni tarqalish modellarini matematik jihatdan tahlil qilamiz. U yerda asosiy vazifamiz bu yerda demak hozirgi holatdan kelajakdagi holatni kelib chiqishini tahlil qilamiz. Ya'ni uni matematik asoslar bilan demak, agar parametrlar mana bu oraliqda o'zgarsa, demak, misol uchun kasallik yo'qolib ketadi. Agar parametrlar bu oraliqda o'zgarsa, kasallik misol uchun pandemiya bo'lsa, epidemiyaga aylanadi yoki endemiyaga aylanadi. Yoki agar okean ekosistemasi yoki umum ekologik sistemani tahlil qiladigan bo'lsak, u yerda biror bir turni yo'qolib ketishi yoki ko'payib ketishi yoki u yerdagi misol uchun ko'payib ketish jarayonida tabiiy resurslar bilan bog'liq bo'ladigan muammolarni matematik jihatdan asoslab beramiz. Asosiy ishimiz shulardan iborat. Hozirgi izlanishlarim, demak, kasalliklarni, demak, kelajagini bashorat qilishni matematik tahlil qilishdan iborat bo'lib, doktorlik dissertatsiyasini ham ishlarini boshlab yuborganman. Misol uchun biologik olimlar yoki mediklar tomonidan birinchi model tuzishga ular tajribalar yordamida bizga asos beradi. Misol uchun agar virusni oladigan bo'lsak, virusni inkubatsiya davri 2-14 kun, virusni misol uchun demak, bir oy ichida kasallikdan yoki inson tuzaladi yoki vafot etadi. Shunaqa ular tajribalar yordamida bizga ma'lumotlar beradi. O'sha ma'lumotlar asosida model tuziladi. O'sha demak, biz hozir 2-14 kun dedikmi? Misol uchun qaysidir parametr 2-14 kunda o'zgarsa, demak, keling aytaylik, 2 kunda agar kasallik inkubatsion davridan chiqsa, demak, O'zbekistonning necha foiz aholisi, masalan 80% aholisi necha kunda kasallanadi? Yoki umuman kasallik bilan hamma aholi, demak, kasallik bilan duch keladimi yoki qaysidir aholi, demak, o'sha kasallik yuqtirmasdan ozod bo'ladimi? Shunaqa, demak, tahlillarni beramiz. Ya'ni o'sha koeffitsientlar o'zgarishini biz shart qo'yamiz. Mana bu oraliqda o'zgarsa, kasallik 6 oy ichida hamma aholi kasallikni boshdan kechiradi, unda immunitet paydo bo'ladi va biz kasallikni yengib o'tamiz. Agar yana ikkinchi to'lqini boshlansa, mabodo koeffitsientlar mana bu oraliqda o'zgarsa, masalan, qaysidir oyda keyingi yilning fevral oyida bizni ikkinchi to'lqin kutmoqda. Shunaqa prognozlarni matematik jihatdan tahlil qilib berish mumkin. Albatta, bu bir nechta parametrlarga bog'liq, bu oson bo'lmaydi. Qancha ko'p parametrlarni hisobga olsak, biz shuncha aniqroq ma'lumot bera olamiz. Dinamikangiz hayotga tatbiq etildimi? Dinamika tatbiq etildi, ya'ni kasallik dinamikasini o'sha koronavirus tarqalish o'sha paytlar edi, ilmiy ishlar olib borayotgan vaqtim. Kasallik dinamikasini o'rganganimda O'zbekistonda misol uchun birinchi to'lqini, koronavirus shtampini birinchi to'lqini masalan 2021 yil boshlarida birinchi to'lqin deyarli susayib tugagan deb hisoblasak, modelni o'rganib, modelga qo'ygan shartlar asosida demak, parametrlar qo'yilgan shartlar asosida modelni o'rganganimda ham shunaqa ustma-ust tushdi. Natijalar ustma-ust tushdi va bu degani, demak, keyingi shtamp uchun ham, misol uchun, agar biz boshlang'ich bir haftalik yoki bir oylik ma'lumotlarni bersak, bir yildan keyin nima bo'lishini o'sha model yordamida ayta olamiz bemalol. Endi albatta, bu yerda agar karantin qoidalari boshqalarni o'zgartirish, ularni qattiq ushlash bu prognozga ta'sir qilishi mumkin. Ya'ni boshlang'ich ma'lumotlar asosida keyingi bashorat qilishimiz mumkin, keyingi holatni bashorat qilishimiz mumkin.